Assalomu alaykum. Nimaga shifokorlar juda yomon yozishadi? Shifokorning javobi. Shifokorlar ko'pincha qo'lyozmalarini yomon yozadilar. Chunki ular ko'p yozishlari kerak. Klinikada jarroh uchun uchrashuv 10 daqiqa, terapevt uchun 12 daqiqa davom etadi va shu vaqt ichida biz bemorni ko'rishimiz, uning muammosi bilan shug'ullanishimiz va keyin uning kasalligi haqida yozishimiz lozim. Hammasi tez bajarilishi kerak.